Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma bad, muhterem aziz cemaat, bugünkü sohbetimizin mavzusu şahidler. Şahidler de cenazesi hakkıdayken. Bismillahirrahmanirrahim. Huva muslimun tahirun baliğun kutile zulman ve lem yecib bihi malun ve lem yertef feyenzu'u anhu gayre tabihi وَيُزَادُ وَيُنْقَسُ لِيُتِمَّ كَفَنُهُ وَلَا يُغَسَّلُ وَلَا يُسَلِّ عَلَيْهِ وَيُدْفَنُ بِدَمِهِ Avvalo şahit nima degani desa, şahit sözü şahit bo'lingan degan ma'noni anglatadi. Ya'ni guvoh bo'lingan odam. Uni tepasida bir ish bo'ldi, boshqalar unga guvoh bo'ldi degani. Shuni bildiradi. Ya'ni o'limiga shohid bo'lingan kishi. O'limini ko'pchilik jangohda ko'rgan. O'lishini. Shahidni o'limiga farishtalarning juda ham katta jamoasi hozir bo'lib, guvoh bo'lganlaridan keyin uni shahid deylar ekan. Shuningdek, shahidning ma'nolaridan yana bittasi shuki, uni jannatga kirishiga shohidlik berilgan. Payg'ambar tarafidan jannatga kirishligi guvohlik berilgan. Shuning uchun shahid deyilar ekan. Shahidlar ikkiga bo'linar ekan, haqiqiy va hukmiy. Endi mana bu masalaning davomida haqiqiy shahid kimligi ta'riflanadi. Haqiqiy shahid bo'lish uchun musulmon bo'lish kerak. G'ayri din o'lsa jangda shahid bo'lmaydi. Musulmon, iymon keltirgan musulmon. Tohir pokiza bo'lish kerak. Ya'ni shahid bo'lgan odam junub holatida bo'lmas kerak. Xo'p, yana balog'atga yetgan bo'lish kerak. Endi yosh bola shahid bo'lsa, shahid hukmida bo'ladi-yu, haqiqiy shahid bo'lmaydi. Balog'atga yetmaganligi uchun. Zulm bilan qatl qilingan odam ham shahid. Bu degani uyiga o'g'ri tushsa, molini, jonini, oilasini himoyasi uchun o'g'rilar bilan olishib, o'shalarda qo'lida o'lsa zulm bilan o'lgan bo'ladi. O'sha qatl bilan mol vojib bo'lmaydi. Ya'ni o'sha o'g'ri bilan mushlashib o'lgan odamga o'g'ri tarafdan pul to'lanmaydi, xun haqqi. U qamaladi yo o'ldiriladi shariat bo'yicha. Shuning uchun mol vojib bo'lmaydi deyapti. Endi va urushdan keyin ko'p qolmagan odam shahiddir. Buni ma'nosini hozir endi sharhlaymiz. Demak, haqiqiy shahid quyidagi sifatlarga ega bo'lishi kerak ekan. Avvalo musulmon, nomusulmon odam shahid bo'lishi mumkin emas deyapti. Ikkinchisi tohir pok, hayizlik, nifoslik ayol shahid bo'lsa. Ayollar ham jangga kirganda, Uhud g'azotida mabodo o'shalar nifosli kunlari bo'lsa, hayz ko'rgan kunlari bo'lsa, mana shular junub bo'lsa yuviladi. Hali jangda haqiqiy o'lgan junubi yo'q odamniki yuvilmaydi, farqi shu. Chunki ular nifos bilan o'ldida, xotin kishi bo'lsa hayzi nifos bilan poklab keyin ko'miladi. Xo'p, balog'atga yetgan. Endi balog'atga yetganda yuviladi. Lekin katta odamni, masalan Amir Hamzadaqa odamlar yuvilmagan. Farq shu. Lekin mana bu balog'atga yetmagan bola ham o'shalarning hukmida, savobda, hukm jihatidan katta odamlarning hukmida. Xo'p, to'rinchisi zulm bilan qatl qilingan. Endi qotil esa urush holidagi kofir, jang maydonida kofir o'ldirsa musulmonni yoki bog'i degani musulmonlar amiriga isyon qilgan odamlar. Qo'zg'olon ko'taramiz, og'daramiz amirni degan odamlarni bog'i deydi. Mana shularning qo'lida o'lgan odam. Yo'l to'sarlar, qaroqchilar karvonni to'sib o'ldirgan egalarini, mana shularni zulm bilan qatl qilingan. Yo uyiga o'g'ri tushganda haliga aytganimdek molini, jonini, oilasini himoya qilaman deb o'lgan odam zulm qilib o'ldirilgan deydi. Ular musulmonni bevosita qatl qilsalar ham yoki ulovini cho'chitib yuborgandan keyin yiqilib o'lsa, kemasini kuydirib yuborsa
kuyup kul kuyup ölüş kabi onun ölümüne sebep bo'lsalar ham katil qilingan shaxs shahid bo'ladi. Kemada o'tiribdi musulmonlar, qirg'oqdan turib kofirlar zambarevni otib kemani portlatib yoqib yubordi. Faqat qilichni o'zida shahid bo'lmaydi. Masalan, hozir miltiq chiqqan avtomat jangda musulmon bilan kofir urushyapti. Hozirgi zamon urush qurolida o'sha ham qilich hukmiga o'tadi. Zambarevda turgan musulmonlarni uzoqdan urib o'shga bilan portlatsa ham o'sha qilich bilan o'lgan odamni hukmida bo'ladi, shahid hisoblanadi. Hop. Yoki bo'lmasa kofirlar otini cho'chitib yubordi. Ot cho'chib sakraganda egasi tushib bo'yni uzilib o'ldi. U ham shahid bo'ladi. Agar qurol tegmagan bo'lsa ham, badanida jarohat bo'lsa ham urushga kiryapti-da. Urushaman deb kiradi kofir bilan. Nimadir qilib kofir otini cho'chitdi, u sakraganda noqulay ahvolda yiqilib, masalan bo'ynini uzilib ketdimi, boshqa bo'ldimi, o'ldi, bu ham shahid. Xo'p, endi urushdan keyin ko'p qolmagan odam shahid ekan. Ya'ni jarohat yetgandan keyin darhol o'lish kerak ekan. Shuni haqiqiy shahid dedi. Bironta muolaja olmaydi, suv ham ichmaydi. Qilich edi, shunday bo'lganki suv bersa ham ichmaganda o'layotgan odam shahid. Suv ichsa shahid bo'lmay qoladi. Shahid bunda tomoq qaqrayotibdi, kosada suv bersa ham ichmagan shahidlik maqomida ketaman, o'lishini bilib turibdi. Shuning uchun aytayaptiki, ya'ni jarohat yetgandan keyin darhol o'lishi kerak. Bir xoblam suv ham ichmasin, dori darmon ham ichmasin, shu odam shahid bo'ladi. Bas uni undan kiyimidan boshqa narsa yechiladi. Bu degani ichki kiyimi bo'ladi, ko'ylak, shalvar, ishton. Dafn qilishga tayyorlash jarayonida uni postinini yechiladi. Ustida postin bo'lsa, sovut bo'lsa, sovuti, do'ppisi, sallasi bo'lsa, massi bo'lsa, quroli bo'lsa hammasini olinadi, o'sha bir qator kiyimida ko'miladi. Kafanni batamon bo'lishi uchun kiyimi ziyoda yoki noqis qilinadi. Masalan, kafanni deyapti, batamon bo'lishi uchun kiyimi ziyoda qilinadi. Shahidda ko'ylagini uzilib ketgan yarmi. Masalan, ko'krak tomoni qolgan, qorni ochiq turibdi. O'shaning uchun yo boshqa ko'ylak kiygiziladi, to'sish uchun avratlarini, yoki bo'lmasam bir latta bilan o'rab mukammal qilinadi. Yoki noqis qilinadi. Noqis qilinadigani hali qurol, yarog'i yo'q, sovuti yo'q, hamma ortiqcha narsani olib tashlanadi. Muhimi uni shahidlik alomatlari boqiy qolishi kerak. An ibn Abbosin roziyallohu anhuma qala. Amara Rasululloh sollallohu alayhi vasallam biqutla hudin an yunza'a anhum anhumul hadidu wal juludu wa an yudfanu bidima'ihim va thiyabihim ravohu Abu Davud va Ibn Majja. Imomi Abu Davud va imomi Ibn Majja Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisda aytiladiki, payg'ambar alayhisalom Uhud urushida qatl bo'lganlardan temir va teri yechib olinib, qonlari va kiyimlari bilan dafn qilinishlariga amr qildilar. Tepadagi gaplarda dalili shu, sovutini yechiladi dedim-ku. Aytayaptiki, Uhudda qatl bo'lganlardan temir. Temir deganda sovut, qo'lidagi quruq, qalqon qilich olinadi, deyapti. Teri yechib olinadi. Teridan postin bo'ladi-da. O'sha ustidagi postin yechiladi. Qonlari, kiyimlari bilan dafn qilinishlariga buyurdilar, yuvmanglar dedilar. Shahidning jasadi yuvilmaydi, o'sha qoni uni poklagan bo'ladi. Uni yuvilmaydi va janoza namozi o'qiladi. Uni qoni bilan dafn qilinadi. O'sha qon ko'ylagi bilan ko'miladi. Qiyomatda tirilganda ham qon oqib turgan bo'ladi o'sha yerda jarohatidan. Kim bilar, chirimaydi ham. Chirimaydi. Boshqa odamlar chirib ketadi, shahidlar chirimaydi. Xo'sh, mana Uhud g'azotida 70 kishi shahid bo'ldi. Aradan 40 yil o'tib, Muoviya xalifalik zamonida sel kelib Uhud tog'idan mozorni yuvib ketdi. Shahidlar ochilib qoldi. 40 yillik o'lik kechagidek turibdi-da. Hamma soqoli yo, mo'ylovi yo, chiyu,
tırnağı geçe hemen yok biz bütün. Terileri, o da biz tırıydı, terisi de katılıptı. İttifaka indi, ulamalar geldi, meclis buldu. Ne kılamız? Turpak taşı edeyim mi? Dese, ulamalar dedi ki, yok. Madami ki, sel şeddi yolu kuvaptı mı? Yine keledi, ettiğinde yani yoksa yine aç var orada. Bunları koçuramızdı. 200 kadem akı alınken. Kim hacge borgen olsa, umrege borgen misler? Şahilde mi? Uşağılı bağda bugün. Kamançılar turup, kaman atken joyda bugün, mazar. Attan kin selke genege akı alıp, Allah da divar kılıp, uğrak koyulgen hazı. Yine bana şu koçuruş cereyanı da, Gorkovdu ketmanı, Amr Hamza'nı bedenlerine tegip gitken de tızzillap konam çıkken. 40 yılda konam uğmagen. Şahit manajı, ul kıyamet geçe bile çirmeydi. Bu en katta makam. Ha, onu yuvulmaydı, cenaze namazı okuladı, onu kanı bilen defil kılnadı digen, gelpimizde delil, Cabir raziyallahu anhudan rivayet kılıngen, hadis eken, bunu beşte muhaddis rivayet kılıngen, Müslüm'den taşkarı, قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يجمع بين رجلين من قتلى أحد في ثاب واحد ثم يقول أيهم أكثر أخذا للقرآن فإذا أشير له إلى أحدهما قدمه في اللحد وقال أنا شهيد على هؤلاء يوم القيامة وأمر بدفنهم في دمائهم ولم يغسلوا ولم يصلوا ولم يصل عليهم رواه الخمسة. Peygamber aleyhissalatu vesselam Uhud urushida qatl bo'lganlardan 2 kishini bitta qabrga joyladilar. Buni masalasini bilasizlar, urush qattiq bo'lgandan majol qolmagan. Kishi boshiga bitta qabr qilish mahol. Zo'rg'a masalan 35 ta qazilib, har bir lahatga 2 tadan qo'yilgan. So'ngra qo'yishdan oldin payg'ambar aytar ekanda, mana bu ikkovlardan qaysi biri Qur'onni ko'p yodlagan? Desalar, qachonki ulardan biriga ishora qilinsa, mana uni ko'proq yodlagan deyilsa, o'shani lahatga oldin qo'yar ekanlar. Nimaga farqi nima desa, bu qori bu. Qur'onni ko'p yodlagani uchun qorilarda Rasululloh nafaqat tirigida, o'ligida ham hurmat qilganlar. O'lgandan keyin ham qarang, mana odob, o'ldi, hamma baravar, endi demadilar. Oldin qorilar qo'yilsin, keyin yoniga bittadan qorimaslar qo'yilsin deb shu ishni qilgan ekanlar, bu bizga ta'lim. Demak, biz ham qorilarimizni hech bo'lmasa tirigida hurmat qilaylik. Orqasidan tosh otib boshqa qilmaylik. Juda keyingi paytda pisqi fasod odamlar ko'payib ketdi. Asl yani qorilar, imomlar bu yaxshi emas. Mana hurmat mana unaqa bo'ladi. Xo'p, bularga qiyomat kuni men guvohman shahidligiga dedilar. O'zim guvoh beraman dedilar. Ularni qonlari bilan dafn qilishga buyurdilar. Shahidlar yuvilmadilar, ularga namoz ham o'qilmadi. Endi ammo qarang. Abu Hanifa, Imom Azam, Abu Hanifa rahmatullohi alayhi aytdilarki, mazhab boshimiz shahidlarga namoz o'qiladi dedilar. Tepada hadisda o'qilmadi deyapti. İmam Azam o'qiladi deyaptilar. Nimaga İmam Azam hadisga qarshi chiqyaptilar? Hadisda teskarisi degan savol tug'iladi-da. Shuni mana yerda ochib berilyaptiki, shahidga namoz o'qiladi dedilar, chunki boshqa bir hadisda payg'ambar alayhisolamni Uhud shahidlariga janoza namoz o'qiganlar rivoyat qilingan. Demak, hadis ko'p ekanda bu masalada bitta bu raviyniki emas. Jobirni o'zi bas, boshqalar ham ko'rgan. Mana shuni Imom Azam yo'q, boshqa hadislarda o'qilgan deb, bizning mazhabda o'qiladi, boshqa mazhablarda o'qilmaydi. Masalan, Shofiyda, Hanbalida o'qilmaydi. Xo'p, endi bu gapga dalil Imom Azamda dalillari An Uqbat ibn Omir roziyallohu anhu qala sallallohu alayhi vasallam ala qutla uhudin ba'da thamani sinina kal muwaddi' lil ahya'i wal amwat ثم طلع على المنبر فقال إني بين أيديكم فرة وأنا عليكم شهيد وإن موعدكم الحظ وإني لا أنظر إليه مقامي هذا وإني لست أخشى عليكم أن تشركوا ولكني أخشى عليكم الدنيا أن تنافسوه رواه البخاري.
Bu hadis İmam Buxoriydan rivoyat qilingan. İmam Buxoriy bu hadisni Uqba ibn Amir degan sahobadan olgan ekanlar. Uqba aytadilarki, Payg'ambar alayhisalotu vassalom Uhud'da qatl bo'lganlarga 8 yildan keyin janoza namozi o'qidilar. 8 yil o'tib deyapti. Xuddi tiriklar va o'liklar bilan vidolashgandek bo'ldilar. Bu endi ajallari yaqinlashgandagi gap. Payg'ambarimizga o'lim yaqinlashganda Uhud 3-chi yili bo'lganda, vafot 11-chi yili bo'lgan. 8 yil o'tib janoza namozi o'qidilar deyapti. Uqba, sahoba. Xuddi tiriklar va o'liklar bilan vidolashgandek bo'ldilar. Ular bilan ham biz tiriklar bilan ham xayrlashgandek ish qildilar. So'ngra minbarga chiqdilar va aytdilarki, albatta men sizlarni oldingizdagi faratingizman, ya'ni guvohlaringizman men sizlarga. Men sizning ustingizdan qiyomatda guvohlik beraman. Albatta sizga va'da qilingan joy Havzi Kavsardir. Qaysi birlaring ahli jannat bo'lsalaring Havzi Kavsarda uchrashasizlar men bilan dedilar. U Havzi Kavsar hali so'roq savol bo'lmasdan oldin ichiladi. Nimaga shunaqa desa, 50 ming yil turiladi-da, optovda, jaziramada 50 ming yil hisob kitob bo'lamiz. Odamlar yuragi yonib ketadi optovda tig'ida. Mahshar degani tep-tekis cho'l. Bitta soya ham yo'q, bir chuqur joy ham yo'q, pana ham. Tekis cho'l. Optovdan qochib bo'lmaydigan joy. Ana shunaqa joyda 50 ming turilishi aytilgan hadisda. Ana shu ahli jannatga kiruvchilar chanqamasinlar deb Xudo taolo hisob kitobdan oldin Havzi Kavsarda payg'ambarimiz sug'arar ekanlar. Ana shu suvni xususiyati nima bo'lar ekan? O'sha 50 ming yil o'tguncha chanqoq nimaligini sezdirmas ekan. Havzarning xususiyati shu. Hech ham chanqamaydi hech kim odam. Bemalol navbatini kutib turaveradi. Va'da qilingan joy Havzi Kavsardir dedilar. Albatta men unga mana shu maqomimdan nazar solib turibman. Hozir o'sha havzni ko'rib turibman deyaptilar. Albatta men sizlarni mushrik bo'lishingizdan qo'rqmayman. Ya'ni dindan qaytib ketishingizdan qo'rqmayman-u, lekin men sizlarni dunyoga berilib ketishlaringdan qo'rqaman. Dunyo paras bo'lishlaringdan va dunyoni talashlaringdan qo'rqaman degan ekanlar. O'sha vidolashuv bir ma'ruzalari bo'lgan ekan. Raval Hokim va Bayhaqi an ibn Abbosin radhiyallohu anhuma qala amara rasululloh sollallohu alayhi vasallam bi hamzata yawma uhud fahuyya lil qiblati thumma kabbara sab'an thumma jumi'a ilayhi shuhada hatta salla alayhi sab'ina salatan. Mana endi yana bitta hadis kelyapti. İmomi Hokim, ulug' muhaddis olim. Bayhaqi, bu kishi ham juda muhaddislar kattasidan, ikkovlari Ibn Abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilyaptilar. Aytilyaptiki, payg'ambar alayhisalom Uhud kuni Hamza haqida amr qildilar, amakilari haqida buyurdilar. Uni qibla tomonga qo'yildi. Birinchiga Amir Hamza kimdi-mdi ketgan jasadlar. Amakimi qibla tarafga qo'yinglar dedilar. U zot 7 marta takbir aytdilar payg'ambar. 7 marta Allohu akbar deb aytdilar. Keyin unga shahidlar jamlandi, qo'yildi jamlab qabrlariga, hatto payg'ambar alayhisalom u ularga 70 ta namoz o'qidilar degan hadis ham bor ekan. Chunki bu holatda o'likning egalariga xun to'lanadi. Ya kim endi ikkinchi nima masala? Kimni shaharda o'ldirilgan holda topilsa, biroq Qo'qonda o'ldi shaharda. Shuni topilsa, uni qotili bilinmasa yuviladi. Qotil noma'lum bo'lsa yuvib ko'miladi. Shahidmi, shahid emasmi noaniqda. Qotil kim? Nima maqsadda o'lgan? Molini himoya qilib o'ldimi, xotin bala chaqasinimi yoki mushlashib shunday janjallashtirib o'ldimi? Buni aniq bilmagani uchun shahidlar yuvilmaydi-da, buni yuviladi endi. Chunki bu holatda o'likning egalariga xun to'lanadi. Jinoyatchini ushlasa, melisa, mirshab o'sha zamonda qoziga olib borgan, qozi mana shuncha pul o'ldirganingga oilasiga berasan, 100 ta tuya berasan dedi masalan. Yoki birov jarohatlangandan keyin hayotdan bahramand bo'lsa, jangda qatnashdi, misol Uhudda, ammo
o'sha urush turgan joyda o'lmadi, uni ikki kishi olib ko'tarib chekkaga olib chiqdi. Chodirga olib kirdi yoki urushdan tashqari joyga olib turib suv puv berdi. Shuni aytayapti. Yoki birov jarohatlangandan keyin hayotdan bahramand bo'lsa degani suv ichgan yo taom yegan shu bahramand degan shu. Mana uxlasa, uxlab uyg'ansa, taom yesa, suv ichsa, davolansa, chodirda ichiga olinsa, maraka ya'ni jang maydonidan tirik holda olib chiqilgan bo'lsa, es-hushi joyida bo'lgan holda bir namoz vaqticha o'lmay tursa, masalan asrdan peshingacha o'sha jarohati bilan o'lmay tursa yoki vasiyat qilsa, ularni yuviladi, namoz o'qiladi. Haqiqiy shahid yuvilmaydi, bular chunki yashaldi. Jarohatdan keyin foydalandi, ovqat yedi, suv ichdi. Tepadagi shahid nima edi? O'sha joyida o'lgan. Hatto tepasiga suv olib kelib qalqonda ich degan, jon berayotganda yo'ma haqiqiy shahid bo'lib ketay degan. Bular ham shahid chekkaga olib chiqdi, suv ichgan ham u darajasi baland uni. Lekin hukmi bitta. Ikkovi ham shahid. Xo'p, Sa'd ibn Mu'oz roziyallohu anhu ga Xandaq urushida kamon o'qi tekkan ekan. Payg'ambarimizni eng zo'r sahobalar jarohatlanganda va keyin masjidda vafot etganda payg'ambar desam u kishini yuvib janoza o'qigan ekanlar. Chunki rohatlandi. Jang maydonida o'lmadi, masjidda o'ldi. Demak, arada suv ichgan, yo taom yegan, yo uxlagan, yo dori ichgan, yo jarohatlar baylangan shu. Ana shu holatda o'lganlarga shahidni savobi bo'ladi, deyapti. Endi fasod ishlar, ya'ni o'g'irlik, yo'l to'sarlik, bog'iylik, mana shunaqa ishlarni qilgani jazosi uchun qatl qilinganlar yuviladi, ammo janoza o'qilmaydi. Demak, qaroqchi o'lsa janoza o'qilmas ekan, yuvilar ekan. Bog'iy islom podshosiga qarshi qo'zg'alon ko'tarib, mag'lub bo'lib o'lsa bog'iy yuviladi-yu hurmatiga mu'minligi uchun, ammo janoza o'qilmaydi. Keyin o'sha birovni uyiga o'g'irlikka tushib egasini o'ldirganga ham o'qilmaydi. Karvonni yo'lini to'sib, karvondagilarni o'ldirganga ham o'qilmaydi va hokazo. Mana shunaqa toifalarga janoza o'qilmaydi. Nima uchun o'qilmaydi desa, odamlar qo'rqsin. Ko'p mana shu ishni qilmasin. Bemalol ekan deb o'ldirib o'ldiravermasin. O'ylab ish qilsin. Men demak, hozir mana shu odamni o'ldirsam, uyiga o'g'irlikka kirib, demak, janoza o'qilmas ekan. Bu juda yomon narsa deb odamlar shundan ozgina hayiqsin deb shu hukm chiqarildi. Xo'p, endi bunga dalil mana shu gapga dalil Hazrati Ali roziyallohu anhu ni Nahravon ahliga janoza o'qimaganlari mana shunga dalil ekan. Nahravon degan bir rayonda xalqi Hazrati Aliga isyon qilgan. Hazrati Alini qo'shinida bo'lib turib, amirga qarshi isyon ko'targan xavorijlar. Jang bo'lgan, o'ldirganlar, ularga janoza o'qilmagan. Dalil shaytdan olingan. Hazrati Ali dezot bularga nimaga bog'i? Hazrati Ali eng yaxshi xalifa. Jannat bashorati berilgan odamga isyon qilganiga o'ldi, urushda jang bo'ldi, bulardan ham o'ldi musulmondan, undan ham o'ldi. Ularni birontasiga janoza o'qimadilar, o'qitmadilar ham. Ular jinoyatchi bo'lganlari uchun shu tarzda xorlandilar va boshqalar ibrat olishlari mana shu bilan yo'lga qo'yildi. Tugab qopti. Bugungisi shu ekan. Xo'p, endi hali yuvilmaydi deganga bir Imomi Azamda bir rivoyat bor. Hanzala degan sahoba o'tganlar, Uhud jangida o'lgan. To'y kechasi Uhuddan bir kun oldin to'yi bo'lgan bu yigitni, yosh, 20-30 yosh. Kechasi bilan qovushalmagan kelin bilan uxlab qolishdi. Keyin bomdodga azon chaqirildi. Turib g'usl qilishga ham ulgurmadi. Arqasidan jarchi falon joyga to'planinglar, g'azotga chiqamiz, urushga dedi.
G'usl qilganimcha payg'ambar muxtal bo'lib qolmasin, maxtal bo'lib qolmasinlar deb serxijolat bo'lay ekan, g'usl ham qilmasdan qurol yarog'ini olib chiqib qo'shildi askarga. Shu bala shahid bo'ldi. Keyin payg'ambar dey osmonga qarab, payg'ambar undan bexabarlar. G'usl vojib bo'lib qolganidan g'usl qilmaganidan xabarlari yo'q. Va ajabodilar. Bulutlarning tepasida kümüş tağarada farişteler hanzalarını gusül kıldırışı yaptı dediler. Harim makamda farişteler gusül kıldırıptı da. Kim bir o atka şuna kadar vakiye boğandı da. Ha uşanga bir gusül kumunu tepede ötüyor. Hayız nifas kurgan, cünüb boğan adam yuladı da diyor şahit bu seyem. Doğru mu? İmam-ı Azam'da delilish etti onu. Harim. Kendi acayip mazhabımız vardı. Boshqa sohibi mazhabda e'tibor bermagan joylariga Imom-i Azam teran e'tibor berib, uncha-muncha odam fahmlamay o'tib ketib qolasida o'qiyotganda ana shu nozik nuqtalarini topardilar. Hech kim hayoliga kelmagan. Yuvish kerakligini mana shahid bo'ldi Hanzala. Lekin g'usl vojib edi. Nima bo'ldi? Farishtalar yuvayotganini Rasulullohga Xudo ko'rsatdi. Ana shuni dalil qilib Imom-i Azam haqiqiy shahid qilichi chopildi qilichda ostida o'ldi, ammo g'usl vojib bo'lganda ulgurmadi. Shuning uchun farishtalar yuvdimi? Endi asha shahid bo'lgan odamni surishtiriladi. Bironta bu g'usl vojib edi, g'usl qilmay chiqavdi desa, nima qilamiz ekan? Yuvamiz ekan. Keyin janoza o'qir ekanmiz, buni shahidi a'lo deydi. Alloh subhanahu va taolo ilohim shu o'rganayotgan ilmlarimizni hammamiz uchun hayr barakali qilsin, manfaatli qilsin, shu bilan birga amal qiluvchi bandalardan qilsin. Allohumma salli va sallim va barik alayk. Salomat.